بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله سبحانه وتعالى حمد صلاة لرمز بولسن رسول مز عليه الصلاة والسلام درود وصلوات لرمز بولسن برشا اتكان مجتهد إمام لرمز قرآن أستاذ لرقى الله نقراز لقى ورحمة ملك البولسن Kechagi suhbatimizda farzandingiz olim bo'lishini istaysizmi degan sarlavha ostida ayrim fikr mulohazalarini Alloh ilhom qilgancha siz bilan o'rtoqlashgan edik. Mana bugun o'sha suhbatning davomi sifatida yana diydorlashib turibmiz. Kecha demak farzandlarni umuman kelajak avlodni tarbiya qilishda ilmning ahamiyati va buning uchun qachondan ilm ta'limini, ilm tahsilini, ta'limni boshlash maqbul ekani haqida ayrim misollar, fikr mulohazalar bo'lib o'tgan edi. Bu borada juda ko'p gapirish mumkin aslida, ya'ni ilmni hech qaysi ilmni yosh ulug' bo'lganda o'rgansin deyilmaydi. Hech qachon buni aql ko'tarmaydi. Balki har qanday o'rganiladigan narsa borki, uni demak imkon qadar bor vaqt o'rganish, o'zlashtirish matlub, maqbul hisoblanadi. Abu Ali ibn Sino o'zlari aytganlar, men 18 yoshgacha, 20 yoshgacha ilm tahsil qildim deganlar. Uni bu yog'ida degan, hozir nima o'qigan bo'lsam, nima bilsam, shu 18 yoshgacha, 19 yoshgacha o'rganganlarim degan. Uni bu yog'ida faqat tajribam oshdi, xolos shu bilganlarim tajribada sinadim, boshqa qildim degan. Ya'ni ular ana o'sha 18-19 yoshgacha deyarli o'sha o'z davrini ilmini egallab bo'lgan. Bugun ham dunyoga qaralsa ilm yosharmoqda. Ilm yosharmoqda, ya'ni ilmni imkon qadar yoshlikdan o'rgatish, qaysi soha bo'lmasin, imkon qadar yoshroq vaqtdan buni singdirish o'sha sohada mutaxassis tayyorlash uchun juda qulay ekanini hamma tushunib yetgan. Mana masalan, men o'zim xabarlarda o'qidim. Yaponiyada ba'zi bir joylarda 3-4 yoshdan maktabga berishar ekan. Hozir Dubayda ham 4 yoshdan bog'chaga emas, maktabga olyapti. Berisharkanda endi ta'lim uslublari bolacha lekin va zamonaviy imkoniyatlardan foydalanib ma'lumotni imkon qadar bolaga ertaroqdan singdirib borish uslublari qo'llanyapti. Nega desa, o'zi ilm dastlab sodda bo'ladi deydi Abu Rayhon Beruniy. Keyin vaqt o'tishi bilan murakkablashib ketadi. Islomiy ilmlar ham shu. Islomiy ilmlar ham masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida soddaroq bo'lgan. Islomni o'rgatish, o'rganish soddaroq bo'lgan. O'sha ma'lumotlar davrdan davrga o'tib borib yana izohlari, sharhlari va hokazolari qo'shilib ilm chuqurlashib ketgan. Masalan, sahobay kiromlar 5000, 3000, 4000 hadislarini rivoyat qilgan bo'lsalar, yodlab, keyingi muhaddislar bitta ikkita sahobani emas, balki aksar sahoba rivoyat qilgan hadislarni jamlashga majbur bo'lgan. Muhaddis bo'lishi uchun, demak ular sahobalar masalan 5000 10000 hadisni yoddan bilgan bo'lsa, ya'ni hadis ma'nosida, amaliyotda boshqada undan ko'p narsani bilgan bo'lishlari bor, lekin rivoyat ma'nosida. Ular 5000 10000 hadisni rivoyat qilgan bo'lsa, endi muhaddislar 100 minglab hadislarni rivoyat qilishgan. Nega desa, ilm tabiati shu. Chuqurlashib, kengayib borgan sari ko'p mehnat talab qiladi. Va bugungi kunga kelib islom ilmlari, islomiy ilmlar ham juda chuqurlashgan. Har bir yo'nalishni mutaxassisini tayyorlash uchun juda uzoq yillik mehnat talab qilinadi va dinning, islom ta'limotlarining tabiati shuki, boshlang'ich birlamchi poydevor ta'limotlar hamma soha mutaxassislarida bo'lishi kerak. Bular imkon qadar erta o'rgatilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni tibbiyotga taqqoslash mumkin. Masalan,
stomatolog, tish doktori bo'ladimi, keyinchalik balki siniqchi bo'lar, yoyinki boshqa soha, mana shu sog'liqni saqlash, tabobat bo'yicha qaysidir sohani egallab o'qiydi. Lekin boshlang'ich 2 yillik yoyinki bir necha yillik ta'lim, umumiy ta'lim bir xil bo'ladi. Bizni islom ilmlarida ham mana shu narsa bor. Ya'ni qiroat olimi bo'lishi mumkin, fiqh mutaxassisi bo'lishi mumkin, muhaddis bo'lishi mumkin, lekin poydevor ma'nosida ma'lum darajada barcha islomiy ilmlardan boxabar bo'lish talab qilinadi. Aks holda o'zi o'rganmoqchi bo'lgan, mutaxassis bo'lmoqchi bo'lgan sohada ham yetuk barkamol mutaxassis bo'la olmaydi. Bularning hammasi nima uchun? Bularning hammasi nimani anglatadi? Bularning hammasi demak ilm yo'liga targ'ib qilish va ilmni imkon qadar demak fursatni g'animat bilib o'zlashtirib borish lozimligini anglatadi. Kecha mana shu ma'noda farzandlarga demak ularga ilm yuqishi uchun bir necha omillarni sanab o'tgan edik. Demak, ota-ona, munosib ota-ona tanlash, duo qilish va albatta o'zi shaxsiy namuna bo'lish kerakligi aytilgan edi. Mana shularga yana bitta omilni qo'shishimiz kerak, bu halol luqma masalasi. Halol luqma bu insonning tanasi yegan ovqatidan shakllanadi va albatta mana shu yegan ovqatining halol pok bo'lishi insonning tabiatiga, uning dunyoqarashiga, ayniqsa zihin xotirasiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Ilm bilan ma'lumotni farqlash kerak. Ilm bu nur, qalbga kiradigan nur va insonni harakatga keltiradigan bilim. Lekin ma'lumot unday emas. Ma'lumot bu bir narsani haqida bir xabarga ega bo'lish xolos. Masalan, g'arbdagi sharqshunoslar islom haqida ma'lumotga ega, lekin ular islom olimi bo'la olmaydi. Nega desa, u ilm ularni o'rgangan narsasi ma'lumot xolos, ilm emas. Ilm bu iymon bilan, ruhiyat bilan keladigan va insonni hayotida aks etadigan bir ulug' bir ilohiy ne'mat hisoblanadi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, ilm agar Allohdan qo'rqishni ziyoda qilmasa, u ilm bo'lmaydi deydilar. U ma'lumot bo'ladi. Ilm qaysi sohada bo'lmasin? Tajribiy ilmlarda bo'ladimi, shar'iy bilimlarda bo'ladimi? Insonda Allohdan qo'rqish hissini kuchaytirsa, Allohga taqvo qilishni o'rgatsa, mana shu chin ma'noda ilm bo'ladi. Endi ana o'shanday ilm hosil bo'lishi uchun qanday qilib bu harom luqma unga imkoniyat berish mumkin? Bu juda muhol narsa. Shuning uchun halol luqma bu juda ilm olish uchun, ilmda ravnaq topish uchun, ilmdan baraka topish uchun juda zarur hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vassalomning bir hadislari bor. Mashhur hadis. Banda uzoq yo'llar bosib boradi, hajga boradi, Allohning huzuriga, Baytullohni ziyoratiga boradi, keyin duo qiladi. Ya Rob, ya Rob deb duo qiladi. Lekin kiygani harom, yegani harom, ichgani harom. Endi qanday qilib bunga ijobat bo'lsin deydilar. Ana o'sha hadisdan ma'lum bo'ladiki, demak, duolar ijobat bo'lishi va inson ibodatda halovat topishi, baraka topishi, jumladan ilmda baraka topishi uchun uning luqmasi halol bo'lishiga imkon qadar harakat qilish kerak. Farzandlarga ilm yuqishi uchun, ularni zihin xotiralari yaxshi bo'lishi uchun mana shu luqmani halol bo'lishiga e'tibor berish kerak. Halollik hukmiy bo'ladi va hissiy bo'ladi. Hissiysi bu o'sha yeydigan taom aytaylik harom narsadan tayyorlangan bo'lmasin. Harom narsadan tayyorlangan bo'lmasin. U halol narsadan tayyorlangan bo'lsa, harom narsaning go'shti bo'lmasin. O'z shariatda asosan shu go'sht mahsulotlarida, hayvon mahsulotlaridan kelib chiqadi harom degan tushuncha. Harom narsa bo'lmasin. Endi hukmiy halol bo'lishi esa o'sha yeyilayotgan mahsulotni o'zi ichilayotgan mahsulotni o'zi halol, lekin qo'lga kiritish moliklik vositasi harom. Misol uchun o'g'irlab olingan. U non, pokiza non, oppoq sut, pok ichimlik.
agar zamzam bo'lsa ham, agar o'g'irlab olsa, unga halol bo'lmaydi. Shuning uchun demak, yeydigan farzandlarga ro'zg'orga ota-onalar, ayniqsa otalar ro'zg'orni qilar ekanlar, mana shu narsaga ham hukmiy jihatdan halol, ham hissiy jihatdan yeguliklari halol bo'lishiga e'tibor berish kerak va farzandlarga ham buni uqtirib borish lozim. Endi ses teskari bo'lyapti deyishyaptimi? Endi to'g'rilandimi? Teskari bo'lib qo'yilgan ekan. Xo'p. Endi mana shu bevosita ta'lim uslubiga o'tamiz. Hozirgi kunda mana xat tanigan, ya'ni maktab ko'rgan kishilar, farzandlar ta'til paytida bekor bo'lib qolishadi. Ba'zan dam olishadi-ku, endi dam olish ham 2 oy davom etmaydi. Odatda 5 kun, 10 kun dam olishar. Keyin baribir nima bilandir mashg'ul bo'lishlari maqbul hisoblanadi. Chunki ayniqsa mana shu bolani eng dushman payti bekorchi payti. Bekor bo'ldi, yomon hayollar uni chalg'itadi. Agar bu yoshga yetib qolgan bo'lsa, uni axloqiga salbiy ta'sir ko'rsatish holatlari bo'lishi mumkin va hokazo. Agar demak, fikri, hayoli nima bilandir band bo'lsa, nimadir maqsad bilan u maqsadga yo'naltirilgan bo'lsa, har xil yomon holatlardan, yomon axloqsizliklardan farzandlarni saqlash oson bo'ladi. Ana shu ma'noda mana shu ta'til vaqtidan unumli foydalanish va mana shu vaqtda kirishib olinsa, inshaalloh keyin ham ta'limni davom ettirish mumkin. Shu ma'noda avvalo mana xat tanigan kishilarga Qur'on o'qishni qanday o'rgatamiz, mana shu xususda to'xtalamiz. Xo'p. Endi masalan maktabga borgan bola xat taniydi yoki yosh kattalarimiz bor, ota-onalar, boshqalar xat taniydi. Ya'ni harfni harfga qo'shib, so'zni biriktirib o'qiy oladi. Bunday kishilarga Qur'on o'rganish uchun eng qulay vosita avvalo mana shu kurslar ochilyapti hozir. O'sha kurslarga qatnasa ham bo'ladi. Endi ular boshqa masala. Biz hozir o'zimiz uydagi sharoitdagi ta'lim uslubida gaplashmoqchimiz. Eng yaxshisi mana shu Muallim Musoning kitobi bo'ladi. Men hozir Muallim Musoning kitobini bir necha xilini olib kelib qo'ydim. Bu muhtaram muxlislarga ko'rsatib ham o'tmoqchiman. Bu bular husnixat endi. Eng yaxshisi mana disk bilan chiqarilgan Muallim Musoning kitobi bor. Ustoz Jahongir domlamiz ovozini o'qib berganlar. Mana shu Muallim Musoning kitobi bor. Keyin bu Muallim Musoning yana bir nusxasini nashr qilishdi. Mana bu nusxa, bunda endi Qur'on o'qish qoidalari ham bor ancha-muncha. Mana bu nusxa va shunga o'xshash qator nusxalar paydo bo'ldi Muallim Musoningni. Birinchi bo'lib mana shu Muallim Musoning kitobini o'qishga to'g'ri keladi. Yoinki maxsus programmalar bor, arab harflarini o'rgatadigan, yoinki videolar bor, ulardan foydalansa bo'ladi. Mana shu Muallim Musoning kitobini Android tizimidagi elektron dastur shaklidagi nusxasi ham bor. U ham nihoyatda foydali. Agar tepasiga qo'lni bossangiz, ovoz chiqarib o'qib beryapti. Bu ham nihoyatda yaxshi va oson uslub hisoblanadi. Al-muhim, mana shu Muallim Musoning kitobi asosida biz avvalo Qur'on savodini chiqarishimiz kerak. Avval demak harflar o'rganiladi va harflarni
mahrajlardan çıkarışka koldan gelen hareket kılınadı. Bu arada biz özümüz Kur'an'ımızda Kur'an tertiyle namlik, videolik, avazlik kullanmanı hem ilan kılgenmiz ve köpçülük elhamdülillah bundan faydalandı ve hazır hem kayır gibi varsak musabakada hem musabaka vakti hem cüde köp üçledi. Kayısı vilayet gibi varsak bazı bir muhlis kişiler, Kur'an'a muhlis bulan kişiler gelip biz o şey desturdan, Kur'an tatilinden savadımız çıktı. Elhamdülillah Kur'an göçüştü degen geplerini köpçülükten eşittik. Elhamdülillah Allah'a hamd etemiz. Ve o kollamanın ikinci baskışı gibi biz hareketimiz var. İnşallah onda savad yine hamd olarak çıkardı. Mesela hani o şey Kur'an tertiyle videosundan faydalanıp, Valim-i Saniye'den faydalanıp, demek savad çıkarıp alışımız gerek birinci bölüm. Köpçülük Kur'an'a çüşke şaşırladı. Kur'an'a çüşke şaşırladı da, derhal bitti oku bile, Valim-i Saniye'ni bir kadar körüyen kişi bulu bile, Kur'an'a çüşüp okuşa hareket kıladı. Lakin Ravan okulmaganından köp vakti yokatıp koyadı. Bu ham yaxşımas. Agar Ravan okuyu almasa, harflerini adaştırırken bulsa, oku için. Kayta tekrarlaş gerek. Ne gelirse, asla kötarılırsa ilim. Asla kötarılırsa adamın ağır kemiğidir. Bu mesela bir varağını okuşka yarım saat vakti yetip koyadı. Bir sahifeki bir saat yarım saat vakti yetip koyadı. Şavk uzak sönüp kalışı mümkün. Şunun için, savat Ravan bol günüçe, o'sha qo'llanmani, mana ma'lumot soni kitobi, yoki Qur'on tartibli dasturi bo'ladimi? Mana shunga o'xshash boshlang'ich ta'lim kitobini kerak bo'lsa takrorlash kerak. Takror o'qish kerak va ravon o'qiydigan darajaga kelish kerak. Buni biz mezonini aytib o'tishimiz kerak. Masalan, qo'lni qo'yib taxminan shundoq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mana shu taxminan mana shu darajada savod chiqarguncha inson o'zini demak Qur'onni boshlashga shoshiltirmaslik kerak. Yana takrorlab bir marta da chiqmasa ikkinchi marta takrorlasa Ravon hattanib oladi. Ana o'shandan keyin Qur'on o'qishga tushsa, inson zerikmaydi. Ko'pchilik men o'zim kuzatganman, ko'p odam nima qiladi? Shoshib Qur'onga tushadida, bitta ikkita uchta suradan keyin shashti pasayib qoladi. Nega desa, hali qo'lida yetarli qurolsiz safarga chiqib olgan. Yo'lga chiqib olgan, keyin toliqib qoladi. Demak, ulov deylik, ulov yaroqli holatga kelgan bo'lish kerak. Bu ulov savodxonlik bo'ladi. Endi savod chiqarishda mana shu e'tibor berishimiz kerak. Hozirgi kunda imkoniyat keng, alhamdulillah. Nutq tovushlarini. Biz o'zbek tilida yo'q nutq tovushlarini ayniqsa, masalan, ayin, sod, dod, vo, zal, bularni imkon qadar o'z mahrajidan chiqarishga va to'g'ri talaffuz qilishga dastlab boshdan odatlanish kerak. Ayniqsa bolalarga ta'lim berayotganda, farzandlarga ta'lim berayotganda ko'pchilik beparvo qaraydi. O'g'irsin hozir keyin bilib oladi. Yo'q, boshidan boshlab harfni to'g'ri tanib, to'g'ri o'qiy olishga o'rganish kerak. Ayniqsa masalan juda tajvidni mukammal o'rganish shart emasdir. Masalan, agar ustoz mukammal bo'lsa, qani endi ko'tarsa, boshidan mukammal o'rgatsa zo'r. Lekin gohida aytaylik, bolaning yoshi yoyinki uning imkoniyatlari bunga to'siq bo'lishi mumkin. Bola o'rganuvchi, o'quvchi nima qolishi mumkin? Zerikib qolishi, sal tarilib qolishi mumkin. Ana shunaqa vaqtda biroz tizginni qo'yib yuboriladi-da, sal yengilroq o'tkaziladi, lekin shart shuki nutq tovushlari bir-biridan farqli aytilishi shart. Masalan, zal, za, vo albatta ajrash kerak. Dod, zalni ham zani ham z deb o'qisa, voni ham zalni ham z deb devorsa yoki z deb ingichka aytsa ikkalasini ham. Dod bilan voni bir xil do-do deb aytadigan bo'lsa, do-do qilib yoki zo-zo qilib, bu hech qachon qabul qilinmaydi. Albatta, mana shu bir-biridan farqli bo'lgan harflar ajratilishi kerak, farqli o'qilishi kerak,
farklı öğrenilmesi gerek. Bazı bir kişilerimizde özümüz küzetkenimiz, köp küzetkenimiz başta bana şunu etibar vermeydi de. Hatta Kur'an'ı yatla var adı. Kur'an'ı yatla tüketken. Lekin köp kelimelerde zelbelen zihni eleştirip koyardı. Sayyaz hebun mu, sayyaz hebun mu? İkilen kaladı özü ya. Ne gelirse okuyarken, payette yatlayarken, payette çünkü bir parmağı bu ya. Herkes bunu yakılması gerek. Öşü malum saniyeden bana şu okşaş harfler, okşaş undaş tavuşlar farklı, yakkal farklı örgeniliş gerek. Hiç kaçan birbirini onun ikincisine ayet edigen halat bulması gerek. Bana şu en asasi noktalar, noktalardan biri hesaplanadı. Endi yazı, her kim hem bir okuşta özleştirilmesi mümkün. Mesela yaş ötüp etkenliği etibarından ya ki yaşlılığı etibarından. Ana onda ne kılınadı? Ana onda yazı yardımına geldi. Yani yazıp örgeniş üslubu kullanıldı. Mesela bir de alifini bir varak yazadı. B'ni bir varak yazadı. Keyin başka harf. Kays harfini özleştirişte kıyınlarsa şu harfini köprak yazadı. Defterge yazış gerek. Hazır bana ben şu kitaplarını sizlere kürsetkeni op geldim. Yani Husnuhat kitabı. Bunda en yaş kollama bana şu Husnuhat kitabı. Tayyar bana noktalar koyulgen. Bu yağda bana boş satırlar ham var. Eğer bana şu noktalarını öz bilen mesela okuyucunun kolu kemese kattara adam noktalar için devam ettirirse hem yaxşı olur. Yani ki, o da halası ben özüm müccelleb türüp ben, bana çünkü o şaşı kullanmanın, ben özüm teyirle geldim, hamaki varianti var. Şu hamaki nüshasını inşallah belki Kur'an'ımızda birerimiz. Onu kağıtıya çıkarıp özüyüz, müstakil üstünde, harfin üstünde yürgüzüp durup, bana şu harf savadını çıkarıp alsa hem buladı. Hullas kelam bana şu yazı üslubudan faydalanıldı. Alif, ba, ta, sa deb oddiy o'qib ketishda harf tanimagan o'quvchiga yozuv bilan harf tanitiladi. Sharti shuki, har bitta harfni yozishda nomini aytib yozish kerak. Masalan, alif. Alif, masalan, mana dal. Dalni yozib. Dal, da ovoz chiqarib aytib yozish kerak. Har bitta dalni yozganda ovoz chiqarib dal deb yozish kerak. Nuqtali harflarni yozayotganda masalan jim shaklni yozadida nuqtani qo'yib jim deb qo'yadi. Shaklni yozadi, jim deydi. Keyin so'zlar bor mana masalan hadiqatun, dikun masalan bunda so'zlar bor. Yoki ma'lum soniyni ko'chirishtirish mumkin. Masalan ma'lum soniyda har bir harfni yozib mashq qilganda avval harflarni o'zini yozib, har bir harfni bir varoqdan yozdirilsa, harfni yaxshi tanib oladi. Qaysi harfni tanishda agar o'quvchi qiynalsa, doskaga katta qilib yozdirish kerak. Keyin o'xshash harflarni yozish kerak. Masalan, ha ni shaklini yozib, shundan qani jim yasashi desiz, nuqtani o'rtasiga pastga qo'yib berish kerak. Endi tepasiga deb xoni tepasiga nuqta qo'yib o'rgatish mumkin. Keyin varoqqa hozir ko'pchilikni uyda printer bor. Printerga o'sha qaysi harfni o'zlashtira olmasa, masalan ha deb aytayapsiz, lekin fa'ni bilan qofni adashtirib qo'yibdi yoki fa'ni tanimayapti. O'qib o'qib keladida ayn g'oyinni aytadi, fa'ni kelganda topa olmay turaveradi. Fa desiz, ha fa'i deydi. Yana o'qitsiz yana esdan chiqadi. Nima qiladi? Shu fa'ni birorta o'zbekcha so'z, masalan falak, falak degan so'z bilan fa'ni ikkalasini bitta qog'ozga chiroyli qilib yozib, o'shani ilib qo'ysa ham bo'ladi. Umuman harflarni o'rganishda mana shu uslubni qo'llasa bo'ladi. Ya'ni harflarni katta-katta qilib chiqarib, ana o'shalarni atrofga ilib qo'ysa ham bo'ladi. Keyin hozirgi kunda men hozir aniq bormi bilmadim, oldin bor edim. Pechenniklar chiqqan. Masalan, uni endi yana ham yoshroq o'rganuvchilarga ishlatiladi. Pechenniklar chiqqan harfli. O'sha pechenniklarni masalan olib berish ham yaxshi. Mana qaysi harf deb aytib eğer yese, yine ham yaxshi esda qoladi. Harflarni yeb hazm qilib olgan bo'ladi, yine ham yaxshiroq singadi. Endi ma'lum soniyda masalan, ma'lum soniyda yoki boshqa qaysi bir qo'llanmada bo'lsa ham, har bir harf uchun mashq beriladi. Ro, za, ket, yo, mim,
nun ta bo'lib ketadi. Mana shu harflar mashqlaridan oson so'zlarini 3 harfli, 4 harf uzoqi, uzoqi 4 harfli so'zlarni 3 qator 3 qator yozdirish ham yaxshi. Masalan, amara amara deb o'sha amaroni o'zini yozib, aytib yozib chiqsa juda yaxshi bo'ladi. Alifboni tanishda tepadan pastga, pastdan tepaga o'qishni ham o'rgatish kerak. Ha, alifboni tanishda bir yo'li boshidan oxirigacha o'qitish ham o'qitish biroz og'ir bo'ladi. Avval alifdan masalan ha, xogacha, keyin undan keyingi qator daldan soddodgacha bir qator o'rgatilsa, alifboni o'rganish oson bo'ladi va o'rgatganda pastdan tepaga, tepadan pastga o'qib o'rganish kerak. Alifboni harflarini tartibini yoddan ham ayta olish kerak va ko'rsatsangiz ham ko'rsatgan harfni ko'rsatgan vaqtda ayta oladigan bo'lish kerak. Ana o'shandan keyin harflar mashqiga o'tkaziladi. Harflarni mashqiga o'tganda ro'ni masalan ro osonku, masalan za muallim soni bo'yicha gapiradigan bo'lsak, undan keyingi sin, sod, mana shularda oson so'zlar, 3 harflik, 2 harflik, uzoq 4 harflik so'zlarni 3 qator 3 qator yozib o'rgansa yaxshi bo'ladi. Shu joyda yana bitta uslub bor. Mana hozir biz maktab xat taniydigan kishilar haqida gapiryapmiz avval. İnşallah hal quyida, inşallah quyida mana shu yana ham ertaroq ilmga, ilm tahsiliga qadam qo'ygan o'quvchilarimizga mos uslublar haqida gapiramiz. Hozir demak men aytmoqchi bo'lgan gapni mana shu joyda eslab qolaylik. İnşallah hali keyingi marhalada buni gapirib o'tamiz. Xullas kelar mana shunday mana shu tarzda yozdirib birdaniga o'rganolmagan odamga yozdirib bo'lsa ham o'rgatiladi. Endi 3-chi qo'shimcha uslub bor mana. Demak, birdaniga muallim soniyning mualliflari Ahmad Hodiy Maqsudiy aytganlarki, boshida avval shu vaqtgacha hijralab o'qitilardi, Bag'dodiy qoidasini o'qiblar, keyin nimaga hijralatib tushirlardi. Men bu muallim soniy kitobini yozdim, bu endi hijjaga hojat qolmaydi degan. Lekin hamma o'quvchini ham iqtidori bunga yetmasligi mumkin. Muallim soniyni o'qiveradi, hech harf tanimaydi. Nima qilinadi desa, unga haligi ikkinchi uslub qo'shamiz, yozdiriladi. Yozdirish bu haligi aytganimizdek albatta aytib yozish bilan bo'lishi kerak. Avval mana shu 29 ta harfni yoki 28 ta harfni bir varoq yozib chiqadi. Undan keyin har bir harf mashqdan oson bir harf, 2 harf, 3 harfli so'zlarni 3 qator yozib, aytib yozib chiqadi. Endi o'zi qo'li xatga kelsa, xayr. Bo'lmasam kattaroq odam bir nuqtalab bersa ham yaxshi bo'ladi. Yo'inki mana husn xatga o'xshash kitobni oladi. Bunga o'xshash kitobni olib, mana shularni so'zma-so'z birma-bir yozib, to'ldirib chiqiladi va sharti haligi aytganimizdek takror aytamiz. Har birini so'zni aytayotganda, so'zni harfni aytayotganda harfni ovoz chiqarib aytib yozish kerak. Bo'lmasam surat chizgandek bo'lib qoladi. U tayyor nuqtani ustidan yurgizyapti-ku. Rasm chizgandek bo'lib chizib qolaveradi. Qo'yaveradi, lekin qaysi harfligini eslab qololmaydi. Endi bunga qo'shimcha yordamchi sifatida harflarni qog'ozga chiqarib ilib qo'yish mumkin. Yotoqxonasini iyo biyoqiga ilib qo'yishingiz mumkin. Qaysi harfni o'zlashtira olmasa, doskaga katta qilib yozib qo'yishingiz mumkin. O'sha harfni eslab qolish uchun o'sha harf ishtirok etgan birorta so'zni yoki birorta suratni chizish mumkin. Masalan, aytaylik, kitob, kafga yoki tagga kitob so'zini yozing. Kitob deb turib, yoniga kitob rasmini ham chizib qo'ysangiz, u haligi harflarni eslab qolish oson bo'ladi. Endi yana qo'shimcha uslub bor. U uslub qaysi desa, u hijjalash. Hijjala tajribada shu narsa ko'rilganki, yozdirib ham, o'qitib ham xat chiqara olmagan ba'zi bir o'quvchilarga hijjalash samara bergan. Hijjalash qanday bo'ladi desa, hijjalashni hozir ko'pchilik unutib olgan, lekin o'zi asli eng qadimiy 1000 yillik tarixga ega uslub hisoblanadi. Hijjalash keyin faqat biz ajamlarda emas, arablarda ham bor va asli arablarda shakllanib, keyin bizga ham boshqa yurtlarga ham bu uslub qo'l ko'chib o'tgan. Mana shu hijjalashni ma'lum soniyning mashqlari ustida qilinadi. Qanday bo'ladi bu desa, hijjalash quyidagicha. Masalan alif. Alif endi hamza hisoblanadi. Alif fatha a.
har bitta harf va harakatni aytib, keyin o'qiydi. Alif fatha a. Mim fatha ma, ama ro fatha ro. Ama ro. Mana shu uslubda haligi so'zlarni o'qib chiqadi. Bunda nima bo'ladi? Odatda o'quvchi gohida yodlab olishi mumkin. Amaro, umiro, amru, zaytu, zaynu qilib. Lekin hejilaganda uni yodlay olmaydi. U iloji yo'q harflarni bir-biriga qo'shtiradi. Iloji yo'q harflarni, demak, bir-biriga qo'shib o'qishni o'rganadi. Muallim ustozining o'zini agar hejalatsa, savod zo'r chiqadi. Endi o'shanda ham chiqmaydigan bo'lsa, Qur'ondan ham hejalatiladi. Masalan, hech bo'lmasa bir 10 ta, 20 ta surani hejalab o'qitilsa, hejalab o'qitilsa, savod chiqmagan odamda ham savodi chiqadi. Endi hejalab o'qitilganda bitta foydasi, mana ko'pincha hejalamasdan o'qigan o'quvchilarda bir pora, ikki pora, besh pora o'qiguncha ham kalimalarni xato o'qish holatlari bor. Qarangchi, yaxshiroq qarangchi desangiz, keyin sal to'g'rilaydi. Bo'lmasa ham xato o'qiveradi. Ko'rib turib xato o'qiydi. Hejalashni o'rgansa, hejalash usulida mana shu xatoga imkon qoldirilmaydi. Endi hejalashni usulini hamma ham bilmaydi. Hejjani xullas harflar va harakatlarni aytib o'qish bu hejalash bo'ladi. Endi masalan surai Fotihada alif lam zavar al ha mim zavar ham mana harakatli harf bilan sukunli harfni qo'shib aytiladi. He mim zavar ham alham dol pesh du ha alhamdu deb o'qiladi. Endi biz zamma deb oldinlari fatha kasrani o'rniga zabar zer zamma deb o'qitilardi farsiy uslubda. Hozirgi kunda bu uslub bizga kerak emas chunki u fors tilidan boxabarlik hozir xalqimizda yo'q. Hozir bir yo'li arabcha nomlar bilan o'qiymiz. Alif fatha a. Alif lam fatha al. Ha mim fatha ham. Dal zammadu alhamdu. Mana shu lam endi lam lil. Lam lam shadda lil. Lam alif la lilla. Ha kasrahi lillahi alhamdulillahi mana shu tarzda hejalab ketiladi. Hejalab o'qiganda o'quvchi bexato o'qiydigan holatga keladi. Mabodo bir pora yarim pora o'qib ham xato qilayotgan bo'lsa, bir 10 ta surani hejalatib yuborsangiz, o'sha xato qilmay o'qiydigan bo'lib qoladi. Bu ham yaxshi bir uslub. Endi o'zi men bir narsani aytmoqchi edim. O'zi bu uslublar bekorga turlicha bo'lmagan. Chunki hammaga bir xil uslub tushmaydi. Ba'zi bir o'quvchilarga unisi tushsa, ba'zi biriga bunisi yaxshi foyda beradi. Shuning uchun bu uslublarni men hammasini qo'ldan kelgancha aytib qo'yibman va o'rganuvchini holatiga qarab, o'rganishiga qarab, ko'tarishiga qarab buni qaysi birini qo'llash ustozni, ota-onani, demak, tanloviga bog'liq bo'ladi. Ana mana shu tarzda savod chiqarilsa Muallim Usoniy kitobidan keyin Muallim Usoniyda qisqa-qisqa qoidalar bor. Hozir mana bu Muallim Usoniyda ba'zi bir yana qo'shimcha qoidalar ham, yana bundan tashqari boshqa Muallim Usoniylar ham bor. Ularda ham qo'shimcha tajvid qoidalari ham berilibdi. Husnuhat daftarining kattaroq shakllari bor. Mana bu shakli ham bor mana husnuhat daftari. Mana shu husnuhat daftarlaridan foydalanib yozib, hejalab savod chiqarilgandan keyin ana demak Qur'onga tushiladi. Muallim Usoniy kitobida kalimalar ham bor, o'sha kalimalarni yodlatib o'tish maqsadga muvofiq. Bu ham kalimalarni bilish o'zi mu'min musulmon odamga kerak va Qur'onga bexatoroq, ya'ni ham savodni rostlab tushish ma'nosida ham kalimalarni o'rganib o'tish tavsiya qilinadi. Demak, harf tanishga layoqati bor, yoshi yetgan odatda kiril yoki lotin alifbosida yozuvlarni o'qiy oladigan yozuvga qo'li kelgan o'rganuvchilarga mana shu uslubda demak Qur'on savodi chiqariladi. E'tibor berishimiz lozim bo'lgan nuqtalarni eslab o'taman. Demak, alifbo harflar yodlatiladi qatorma-qator qilib. Undan keyin har bir harf ustida mashq qilinadi. Har bir harf ustida mashq qilinganda lo aqal harflarni tovushlarni undosh tovushlarni bir-biridan farqlanadigan darajada ayrib o'z mahrajidan talaffuz qilinadi. Juda go'zal tajvidni joyiga keltira olmasa ham
lo aql bir-biridan farqlanadigan darajada bo'lishi kerak. Endi tajvidni biz to'liq talab qilmayapmiz boshlang'ichda. Negaki, masalan, yoshi kattaroq bo'lib tili qotganroq odam bo'lishi mumkin, yoki yoshlik qilishi mumkin, ba aksincha. Ana shunaqa paytda demak, biroz yo'lni yengilroq olishga to'g'ri kelib qoladi o'quvchi zerikmasligi uchun. Lekin mana shu yengil qo'yishni chegarasini aytib qo'yishimiz kerak. U qaysi? U harflarni bir-biridan farqlanadigan darajada o'qish, aytish, o'rganish hisoblanadi. Zar bilan za ajrasin, sa bilan sin ajrasin, sin bilan sod ajrasin, vo bilan dod ajrasin, hamza bilan a bilan ayn ajrasin. Mana shular bir-biridan farqli. Ta bilan to ajrashish kerak. Ha bilan xo farqlanish kerak. Ha bilan ha xo ajrashish farqli aytilish kerak. Mana shu bir-biridan ajraladigan darajada aql har bitta harf ustida mashq qilib o'tiladi. Endi o'sha har bitta harfda mashq qilinyapti, lekin savod oshmayapti. Unda yozuv yordamga chaqiriladi. Har bitta, demak, harfni yozib, hech bo'lmasa qisqa-qisqa so'zlarni yozib o'tiladi. Endi qo'shimcha ravishda hejjalash usulidan foydalanish mumkin. Bunda alif bo harflar va harflar mashqlarini hejjalab chiqiladi va zarur bo'lsa Qur'on Karimdan ham 5 ta 10 ta surani, balki undan ko'proq surani hejjalab o'qitiladi. Mana shu bilan xat ravon bo'lib ketadi. Nega bu xat ravon bo'lishini biz birinchi shart qilib qo'yyapmiz? Chunki Qur'onni yodlash uchun, suralarni yodlash uchun ravon savod bo'lmasa yodlash juda qiyin bo'lib ketadi. Keyin odam shashti qaytib qoladi. Ba'zilar masalan xuddi boradida birdaniga 20 kiloli 30 kiloli toshdan ko'tarishni boshlayman deydi-da, keyin jismi toliqib qoladi. Birdan Qur'onga tushib o'qiyman degan odam ham mana shunaqa holatga tushib qolishi mumkin. Shuning uchun savodni yaxshilab poydevorini mustahkam qilib olinsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan birga harf taniydigan harf taniydi. Savod bor, lekin harflarni ajrata olmaydigan o'quvchilar bo'lishi mumkin. Oldin o'qiganda, ota-onasida o'qigan, bobosida o'qigan, lekin haliginda harflarni tajvidiga e'tibor bermagan, ularni mahrajiga e'tibor bermagan. O'shandoq o'quvchilar ham Muallim Musoniy kitobi asosida, yoyinki biz Qur'on tartibli kitobi asosida, yana aytishimiz mumkin, hozir mana azon tilida iqro ko'rsatuvini berib boryapmiz. Unda ham xuddi mana shu harflarni mashqlari bor. Ana o'shalarni qaysi biri bo'lsa muyassar bo'lgan qo'llanma asosida har bir harf ustida o'sha ajratilish o'rganilishi lozim bo'lgan vodur, doddur. Maxsus mashq qilib harflarni ajratib olish kerak. Bugun bir bola masjidda mendan so'rayapti, shu ha bilan hani ajrata olmayapman. Ko'rib farqlayman deydi. Lekin ha deyman desam ha bo'lib ketaveradi. Nima qilay? Mana shunaqa holatda ham mana shu Muallim Musoniydagi yoki mana boshlang'ich ta'limdagi o'sha harflar mashqi bizga foyda beradi. U yerda faqat e'tibor hani o'ziga. Ha, hi, hu, ah, wa, hab yoki ha bilan xoni ajratish. Hasad, hasab deb ana o'sha harflar mashqida biz mahrajini to'g'rilab olishimiz kerak. Demak, Muallim Musoniydagi yoki uni muqobilidagi boshlang'ich qo'llanmada harflarni to'g'ri tanib olishni o'zlashtirish birinchi maqsad qilib olinadi va undosh tovushlar, unli tovushlarni to'g'ri talaffuz etishni ham aynan mana shu harflar mashqi ichida yakuniga yetkazish kerak. Loaqal bir-biridan ajraydigan tarzda. Masalan, dod, vo ba'zi bir undosh tovushlarini go'zal talaffuz qilishgacha yetib bormas toqat. Borsa qani? Lekin unga imkoniyat yo'q, yo yosh jihatidan, yo boshqa jihatdan. Hech yo'q ularni farqli talaffuz bo'ladigan, hosil bo'ladigan darajada o'zlashtirmaguncha, demak, harflar mashqini kitobini yopmaslik kerak. Mana shu joyda, demak, savod chiqdi, Qur'onga tushdi degan joyda hozir bu xat tanib Qur'on savodini chiqarayotganlarga bo'lgan tavsiyalarni to'xtatib, endi xat tanishga hali o'tmagan yoki xat tanishga imkoniyati hali yoshi yetib kelmagan o'rganuvchilarga tavsiyalar haqida to'xtalamiz. Odatda bunday o'rganuvchi o'quvchilar yodlashga
bolalar masalan yosh bola yodlashga uquvi zo'r. Mana psixologiya ilmida yozishyapti. Bola bir kunda 300 ta yoki bir necha 100 tagacha so'zni o'zlashtirishi mumkin ekan. Faqat shuni to'g'ri bersa bo'ldi. Mana o'zimiz ona tilimizdagi yuzlab so'zlarni ana o'sha tilimiz chiqqan paytda yodlab o'rganamiz. Mana shu qatorida, demak, qaysi bir tilni o'rgatmoqchi bo'lganda yoyinki mana Qur'on Karimni o'rgatmoqchi bo'lganda aynan mana shu fursatdan foydalanib ba'zi bir uslublarni qo'llash mumkin. Nima qilinadi? Hatto nimagan bolaga avvalo Ibn Sino rahmatullohi alayhi aytmoqchi, tili ravon bo'lishiga harakat qilish kerak. Ko'pchilik kishilar bilan muloqotda shu narsa ma'lum bo'lyaptiki, bolalarni tili chiqishi kechiksa ham ba'zi ota-onalar beparvo bo'lar ekan. Keyin tili chuchulangan bolalarni tili qotib ketguncha ham beetibor bo'lib qolishar ekan. Bu to'g'ri emas. 3 yoshgacha, 3 yarim yoshgacha, uzoq 4 yoshgacha tili ravon bo'lmagan bolani mutaxassislarga ko'rsatish kerak. Nevropatologga ko'rsatiladi, keyin logopedlarga mashg'ulotga olib boriladi. Ular maxsus mashg'ulotlar bilan tilini massaj qilib, silab, yana mashqlar bilan tilini tezroq ishga soladi. Jumladan ba'zi harflarni ayta olmaydigan bolalarga ham, masalan, k, r, a, ya'ni ba'zi harflarni chiqara olmasa ham, mana shu 4 yosh uzoqi, bo'lmasam 3 yosh, 3 yarim yoshda tili chiqmasa, ravon bo'lmasa, mutaxassislarga murojaat qilib, uni tezroq tilini ravon bo'lishi uchun harakat qilish kerak. Va tili ravon bo'lgandan keyin ana endi demak, unga ma'lum so'zlarni yoki suralarni o'qitib, yodlatib borsa bo'ladi. Bunda qanday qilinadi? Bunda so'zma-so'z yodlatiladi. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Birinchi masalan kalima o'rgatiladi, uni ko'pchilik biladi. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Mana shu a'udhuni o'rgatayotgandayoq tilni bosib aytishni o'rgatiladi. Unaqa uzoqdan uzoq mahraj tushuntirib o'tirilmaydi. Til bosib aytasan shuni deyiladi, bo'ldi. A'udhu. Tilini chiqarib bosib ayt. A'udhu. Oynaga qarab aytish kerak. Oynaga qarab aytganda til ko'rinish kerak. A'udhu. A'udhu. Endi a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Shuni eshitib, yodlab, eshitib, yodlab aytib beriladi, yodlab olinadi, aytib berib yotib olinadi. Telefondan foydalanish mumkin. Yana boshqa vositalardan foydalanib, mana shu masalan bitta a'udhu billahi minash shaytonir rojimni masalan bir kunlik mashg'ulot qilinadi. 5 ta, 10 ta, 20 ta, 30 ta o'qir, yodlanadi. Bir muddat o'tib yana qaytib so'raladi. Yana qaytib so'ralsa, esdan chiqqan bo'ladi, yana o'rgatiladi. Mana shunaqa qilib bir kunda har zamonda so'rab-so'rab yodlaganini takror qildirilsa, a'udhu masalan qo'ldan chiqdi. Keyin bismillahirrohmanirrohim. Ana undan keyin masalan birinchi bo'lib sura Fotihadan o'qitiladi. Alhamdulillahi robbil alamin. Alhamdu lillahi robbil alamin. Alhamdu lillahi robbil alamin. Og'izma og'iz o'rgatiladi. Dadam qiblagohimiz rahmatullohi alayh bizga mana shunaqa 3 yosh vaqtimizda shunaqa ta'lim berganlarini biz hozir ham ko'z oldimizda turadi. Ularning uslubi shundoq ediki, og'zimga qarab turinglar deydilar. O'sha og'ziga qarab turardik. Labini qimillashiga qarab labimizni qimillatardik. Keyin bilsak, bu eskidan qiroat ulamolarining ta'limlarida bor ekan. Lab men og'zimni qanaqa qimillatsam, xuddi shunday qimillatib aytasizlar deb o'rgatardilar. Mana shunda agar o'rgatuvchi to'g'ri talaffuz qiladigan, aytaylik tajvidi yaxshi bo'lsa, haligi o'qiyotgan o'quvchini tili juda zo'r tajvidga keladigan bo'ladi va boshidan demak to'g'ri talaffuzga o'rganadi. Alhamdulillahi robbil alamin yodlandi. Arrohmanir rohim yodlandi. Maliki yomiddin. Aytaylik buni bir kunda yoki ikki kunda yodlandi. Shu 3 to iyyaka na'budu va iyyaka nasta'inga kelgandan keyin endi mana shu 4 oyatni jamlab yodlattiriladi. Bir-biriga qo'shish o'rgatiladi. Har gal ikkinchi oyatni o'rgatayotganda birinchi oyatdan 1-2 marta qo'shib-qo'shib, keyin ikkinchi oyat. To'yingi zehnida bu undan keyingi oyatligi
demak boshdan o'rgat saqlanib borsin. Shu zaylda sura tugadi deylik. Sura tugagandan keyin bir kun, ikki kun aytaylik surani qayta-qayta takrorlab yaxshi puxta o'zlashtiriladi. Bunda mana shu hozirgi mana bu vositalardan foydalanilsa juda yaxshi bo'ladi. Masalan, sura Fotihani 3 oyatini, 4 oyatini yodlagandan keyin o'sha 4 oyatni takrorlab o'qitadigan qilib dasturga buyruq berilsa, 4 oyatni takrorlab oladi, eshitib juda yaxshi o'zlashtirib oladi. Keyin keyingi 3 oyat yoki 4 oyatni o'qib, keyin sura jamlagandan keyin ham orada eshitib qo'yish kerak. Mana shu zaylda borsa, masalan aytaylik 3 kunda bittadan surani yodlaganda ham talaba 3 kunda bittadan surani yodlaganda ham 30 kun, bir oyda 10 ta sura yodlaydi. 10 ta sura bu mana alam tara kayfagacha keladi. Keyin yana bir oyda aytaylik yana 10 ta sura valduhagacha yodlash mumkin. Val hech bo'lmasa valduhagacha. Bo'lmasam undan ham yuqori, bir poragacha ketsa ham bo'laveradi. Biz o'zimiz qiblagohimizda bir porani faqat og'zaki yodlaganmiz. Hech hattanimaganmiz. Bir poradan keyin u vaqtda Mol Musoning kitobi yo'q edi. Bag'dodiy kitobidan o'qitganlarida keyin bo'ldi shu Qur'onga tushirib olganlar. O'qigan suramizni o'sha xatga qarab o'qib yurib hattanib olganmiz. Bu eng zo'r uslub hisoblanadi. Mana e'tibor beramiz, e'tiborli joyi shundaki o'zi hali hattanimaydi, lekin yodlashi zo'r. Yodlab 20 tami 30 tami surani tugatganda yoki agar yosh yetib kelgan bo'lsa, masalan aytaylik, xat yozishga ham imkoniyati, qobiliyati bor, yoshi buni ko'taradi va albatta bu yoshda endi yoddan yodlash erta qachon imkoniyati bo'ladi. Agar xat yozishga imkoniyat bo'lmasa, o'qigan xattanishga imkoniyati bo'ladigan fursat kelguncha yoddan o'qitib turilaveradi. Yarim poradur, 10 ta suradur, bir poradur. Izchillik bilan davom etsa juda ko'p narsani yodlab qo'ysa bo'ladi. Ko'p surani yodlab qo'ysa bo'ladi. Bu endi haligi aytganimizdek, hali xatga qo'li kelmaydi, xat tanishga imkoniyati yo'q. Lekin xat tanishga imkoniyati bor yoshda. Lekin xat tanimaydi hali. Masalan, aytaylik, hech qaysi harfni tanimaydi. Shunda ham avval yodaki 20 ta 30 ta surani yodlashga tushiriladi. Endi bundan nima qilinadi? Mana yozishga, xattanishga ham imkoniyati bor. Yoshda agar ta'lim boshlanayotgan bo'lsa, unda bir yoddan suralar jamlab yodlatib boriladi, bir yoddan harflarni tanitib, harflar demak orqali xattanishga harakat qilinadi. Mana shu joyda masalan kechgacha yoza olmaydi hech qachon. 1 soat, 2 soat yozadi narigi varsa, undan u yog'iga toqat yetmay qolishi mumkin. Yodaki o'qiganda ham xuddi shu. 1 soat, 2 soat o'qiydi, keyin yana zerikib qoladi. Agar yosh ko'tarsa, ikkala uslubni teng olib borilsa, bir yoqdan harflarni yozib, so'zlarni yozib tanib borguncha bir yoqdan 20 ta 30 ta surani yodlab qo'yadi. Harflarni yozishda haligi o'tgan oldingi toifa o'quvchilarimizga qilingan uslubga o'xshash, xuddi aynan o'sha uslubni qilinadi. Ya'ni avval harflarni yozib chiqiladi, keyin harflar mashqlarini yozganda ana endi harakatlar bilan so'zlarni o'qilishini bir yo'la aytib yozib boradi. Mana shu joyda hali aytmoqchi bo'lib to'xtatilib hozir aytmoqchi bo'lgan gapimiz shuki, mana shu paytda tajribalarda shu narsa yaxshi qo'l keldi. O'quvchining yoshiga qarab, imkoniyatiga qarab mana shu harflarga, harakatlarga bir qahramonlardek yondashib, ularni qahramonlarga aylantirib, obrazga kiritib o'qitish ham yaxshi foyda berar ekan. Masalan aytaylik, Fatha, Kasra, Zamma degan 3 og'ayni bor ekan. Kattasi, katta akasi Fath ekan. Uni kim ko'rsa a der ekan. O'rtanchisi Kasra ekan ismi. Uni ko'rsa i der ekan odamlar. 3-kenjatoyni ismi Zamma ekan.
uni hamma u derkan. Fatha katta aka doim harfni ustida yurarkan. O'rtanchi o'g'li esa doim harflarni pastida, ostida yurarkan. Kenjatoy uka ham harflarni ustida yurarkan. Lekin uni katta akadan fathadan farqi bor ekan. Uni boshi yumaloq ekan. Yoki o'ralgan ekan. Mana shuni zammavoy deydi. Uni kasravoy deydi, buni fathavoy deydi deb. Mana shunaqa obrazga kiritib o'qitsa juda oson o'zlashtiradi. Masalan aytaylik, mana bu ba bu bob, yoki masalan aytaylik baliq. Baliq bu mana ba'da olinadi. Yoki batta, batta o'rdak. Mana batta deb o'rdakni aytadi arabchada. Mana bu ba mana shu battada ishlaydi. Endi qara, mana ba'ni tepasida agar katta aka fatha va kelsa nima derdik? Desa ba bo'ladi. Mana shunaqa qilib o'rgatiladi. Shunga ham mana shunga o'xshash obraz topiladida. Mana shunaqa o'rgatilsa, haliga ba'da tepasida chiziq kelsa ba deysan, pastda kelsa bi deysan, o'zidan ko'ra bu yaxshiroq xotirada qoladi. Va inshaalloh duo qilib tursanglar, mana shu mazmunda bir o'zi ba'zi bir rejalar ham bor. Inshaalloh unda yana ham mukammalroq bo'ladi tavsiyalar. Mana shu uslubda demak, harfni tanishsa juda oson taniydi. Harflarga ham shunaqa bir qahramonlik tusini berib, qahramon tusini, qahramonlar tusini berib, bir obrazga kirishtirib, agar o'rgatilsa, u o'rganuvchilar agar kichik yoshda bo'lsa ham juda oson o'zlashtiradi. Endi ular ham demak, harflarni yozib chiqadi. Keyin harflar mashqlaridan oson so'zlarni yozib o'rganadi. Ana xat chiqib qoldi, savod chiqib qoldi. Ana iyog'iga keyin haligi ba'zi bir qoidalarni yengil tushuntiriladi. Yengil tushuntirib Qur'onga olib kelinadi. Ma'lum soniyda qonun qoidalar qisqacha demak o'rgatib boriladi. U mana bu toifa o'rganuvchilarimiz ham demak Qur'onga yetib keldi. Endi ular bir yoqdan harf tanishdan oldin yoki harf tanish bilan birga 20 30 ta surani yodlagan. Ana u mana endi ish beradi. Yodlagan, xotirasida bor, o'sha esdan chiqmaslik kerak. O'sha yodlagan suralarini takrorlab turishni unutmaslik kerak. Takrorlab turadi. Ana o'sha yodlagan suralarni endi haddan o'qiydi. Haddan o'qiganda bu juda zo'r foyda beradi. Alhamdulillahi robbil alamin yoddan biladi o'zi. O'qi mana haddan desiz, alhamdulillahi robbil alamin, arrohmanir rohim deb o'qib ketadi-da. Mana shu o'qishda siz o'rgatmagan qoidalaringizni o'zini miyasida solishtirib, o'z-o'zidan savodi ravon bo'lib ketadi. Bizga qiblagohimiz mana shu haddan o'tgan paytda men eslayman. Masalan, ammani yodlaganmiz o'zi yoki van naziyatni yodlab bo'lganmiz, lekin haddan emasdik. Endi haddan edik. Ammani ochib o'qing desalar, ammada qo'limiz qolib ketib, tilimiz o'tib ketaverardi. Ammada 2-chi, 5-chi qatorda ketyapti qo'l, lekin til yoddan o'qib ammani tugatyapti. Mana shunaqa holat bo'lib turib, keyin sekin-sekin haligi xotiradagi suralar, so'zlar bilan yozuvdagilarni miya o'zi solishtirib, savod juda ravon, oson chiqadi savod. Va mana shunday qilib, demak, Qur'on savodini yaxshilab boriladi. Endi mana shu yoshdagi bolalarga ham, farzandlarimizga ham harflarni o'rgatganda tajvidga e'tibor berishimiz kerakmi degan savol tug'iladi. Albatta. Lo aqal farqlash kerak ular ham. Za bilan zal, vo bilan zal, ayn bilan hamza, aytaylik dod bilan vo, bular farqlanish kerak. Dodni juda yondan ayta olmasa, hech bo'lmasa oldiroqdan aytib bo'lsa ham do, do deb bo'lsa ham u vo til bosgan deb aytmaslik kerak. Vodda til bosiladi, dodda til bosilmaydi. Hech bo'lmasa mana shu yo'g'on dolga o'xshash tovush tarzida bo'lsa ham dodni farqliga aytish kerak. Bunda nima bo'ladi? Masalan, dodni siz juda yondan oziq jag'chishlardan mukammal aytishni o'zlashtirmagansiz, yoki o'zlashtirmagan o'quvchi. Endi shuni vaqt soat kelib qonun qoidasini bilib dodni to'g'rilayapsiz. Bitta dodni to'g'rilab qo'ysangiz, hamma dod to'g'rilanib ketaveradi. Zal bilan zani ajratib yodlagansiz.
juda zarni me'yoriga keltirib ayta olmagansiz yoki sa bilan sinni ajratgansiz, lekin juda me'yoriga keltirib sa'ni tajvidi bilan ayta olmagansiz yoki vo'ni istilolarini chiqarmagansiz, lekin farqli aytgansiz. Mana shunda nima bo'ladi? Siz vo'ni qachon to'liq tugal, zarni qachon go'zal, chiroyli talaffuz qilishni o'zlashtirsangiz, bitta zarni to'g'rilasangiz, hamma zar to'g'rilanadi. Bitta vo'ni to'g'rilasangiz, hamma vo to'g'rilanadi. Mana shunday zanjir bo'lib bog'lanib qoladi. Buning uchun esa dastlab o'sha harf tanigandan boshlab albatta va albatta ularni farqli ravishda, demak, o'rganib borish lozim bo'ladi. Xo'p. Men bir qator bu sahifaga qarab qo'yaman hozir. Xo'p, mana bitta savol bo'pti. O'zimiz ijoza olmagan bo'lsak ham o'rgatsak bo'ladimi degan. Bo'ladi. Modamiki savodingiz to'g'ri bo'lsa, ha? Endi hozir imkoniyatimiz shuda. Qani endi imkoniyatda agar bundan boshqa imkoniyatni hozir o'rtaga tashlaganimiz bilan uni hal qilishimiz qiyin. Hozir bor imkoniyat chunki siz harfni taniysiz, farqlay olasiz. Farqlay olmasangiz, farqlay olish uchun 1-3 kun harakat qilsa yetadi. 3-4 kun harakat qilib farqlab olib, bo'ldi mana shu bo'yi o'qitsa bo'laveradi. U juda ijoza bilan o'qitish u boshlang'ich ta'limda shart emas. Bo'lsa, shunday imkoniyat bo'lsa, nurni ala nur. Lekin o'sha imkoniyat yo'qda deb bir yo'la savodsiz bo'lib qolish bu to'g'ri emas. Shu o'rinda bir narsani men aytib o'tmoqchiman. Bizni O'zbekistondagi Qur'on ustozlari ko'p joyda aytib kelganmiz shu vaqtgacha ham, yana hozir ta'kidlamoqchiman. Ijoza masalasi ko'tarilganda bizni O'zbekistonimizdagi ahli Qur'on ustozlar, Qur'on ustozlari, shu kungacha bo'lgan Qur'on ustozlari garchi yozma ravishda ijoza berishni mana shu oxirgi rus bosqinidan keyingi davr taqozosiga ko'ra yozma ravishda ijoza berishni ular qo'llay olmagan bo'lsa-da, og'zaki ravishda ijoza berish holatlari bo'lgan va o'sha ustoz shogirdiga Qur'onni ta'lim berib, "Sen ham o'qitavor" deyishi o'zi ijoza hisoblanadi. Yoz bermasa ham. Va eng muhimi bizning ana o'sha Qur'on ustozlarimiz bular Rasul akram alayhisolatu vasallamga silsilasi ulangan ustozlar hisoblanadi baribir. Garchi ularning qo'lida o'sha silsilasini ro'yxati bo'lmasa ham, lekin ustozdan o'rgangan. Masalan aytaylik, Muhammad ibn Qoradada Shohobni Qorakada o'qigan bo'lsa, Shohobni Qorakani yozma ijozalari bo'lgan bo'lsa, Muhammad ibn Qoradada shogirdlariga yozma ijoza bermagan. Balki o'zlarini olganlarini ham bir hujjati yo'q va lekin ustozdan ruxsat olganlar. Balki o'sha vaqtdagi ijoza bersa endi u tayyor hujjat bo'lib qoladi narga bu ta'limga qarshi kishilarga deb ehtiyot qilishgandir. O'zlarini hatto qorligini yashirganki ular u vaqtlarda unaqa erkinlik bo'lmagan. Ana o'sha davr taqozosi bo'lgandir va yana boshqa sabablar o'zlari bilishadi. Og'zaki lekin ruxsat bergan. Sen ta'lim beraver, o'qitaver. Mana shu ijoza hisoblanadi. Ikkinchidan Mubin Qoradada o'zi o'tirib olib, hatto nima ekan, arab tilini bilaman ekan deb Qur'onni ochib o'tirib o'qimagan.
ustozdan o'qigan, ustozdan o'tkazgan. Shogirdlar ham shu. Men mana xattani oldik, bo'ldi endi bu yoqda Qur'onni o'zimiz o'qiveramiz deb Qur'onni ochib o'qib ketavermagan, ustozdan o'tkazgan. Ustoz mana shu silsila bo'ladi. Shu silsila bo'yicha bugungi yurtimizdagi hamma deyarli ahli Qur'onlarning hammasining silsilasi Rasululloh akram alayhissalotu vasallamga yetib boradi. Garchi yozma ijoza ularning qo'lida bo'lmasa ham. Endi yozma ijozani ahamiyat o'zi asli yozma ijoza asli bo'lmagan. Masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida, sahobalar, tobiinlar davrlarida bir-birlariga yozma ijoza berish degan narsa bo'lmagan. Rivoyat qilingan. Imom Suyuti aytganlar, avvallari qiroatga haqdor bo'lmagan odamlar qiroatga aralashmasdi. Shuning uchun ijoza berish shart emasdi. Chunki odamlar omonatdor edi. O'sha Qur'onni rivoyat qilishga, naql qilishga haqqi bo'lmasa o'zini bilib ilmiy saviya baland bo'lgan aytsa sharmanda ham bo'ladi bir jihatdan ikkinchidan asosiy taqvosi bor. Odamlarda omonatdorlik taqvoda bo'lgani uchun deganlar odamlar o'zlarini bilib haddini bilgan. Lekin keyinchalik nohaq haqsiz ravishda, layoqatsiz ravishda Qur'on ta'limiga aralashish paydo bo'lganda keyin ijozani ulamolar joriy qilib qo'ygan. Yo endi unaqada bo'lmaydi ekan. Kim men bunaqa o'qiyman, palonchidan o'qidim deb ketaversa bunaqada Qur'onga putur yetadi. Endi ustozdan ijozasi bo'lsin. Ustozdan ko'rigidan o'tganini xati bo'lsin. Keyin bu e'tiborga olinsin degan ijozani joriy qilish masalasi keyin ko'tarilgan va shunda ham Imom Suyuti mustahab deganlar. Bizni ustozlar, yurtimizdagi ustozlar yozma ravishda ijozani o'sha davr taqozosiga ko'ra bera olmagan bo'lsalarda og'zaki ijoza berish holatlari bo'lgan. Garchi ta'limda ba'zi bir jihatlarda ozgina masalan nima desak bo'ladi, kamchiliklar bo'lsa-da, bu nisbiy narsa, kamchilik masalan boshqa joylarda ham bor, arab mamlakatlarida ham hamma joyda masalan Misrni yoki Shomni mujavvid qorilarni singari tajvid bilan hamma o'qib ijoza davom etib kelmagan, balki maktab gohida u yoqqa gohida bu yoqqa ko'chib turgan va gohida yengillashib gohida bir jiddiylashib turgan. Muhimi Qur'oni Karimga putur yetmasdan yetib kelgan. Bizni ustozlarimizni ta'limlarida ham mana shu silsila bor birinchidan va ko'plarda og'zaki ravishda ijoza holatlari ham bor. Shuning uchun ana o'sha ustozlardan ta'lim olgan kishilar hech qo'rqmasdan modomiki ustozni oldida o'tkazgan bo'lsa, ular bemalol demak ta'lim boshlang'ich ta'limda shug'ullanishlari mumkin. Lekin ular yozma ijoza qilib bera olmaydi, chunki yozma ijoza olmagan o'zi. Endi mana shu narsalar tiklanyapti, inshaalloh bu narsa ham yo'lga tushib ketadi. Xo'p, ba'zida ta'lim uslubida Qur'onni yodlatmasdan faqat tepadan pastga o'qitib-o'qitib o'qitish usullari ham bor ekan degan savol berilibdi, to'g'ri. Bu uslub ayniqsa qizlarga mos ekan. Qiz bola o'sha baribir qiz bola ayol zoti ta'lim sohasida ham, ta'lim borasida ham biroz jismonan zaifligi sezilib qolar ekan. Masalan, o'g'il boladan talab qilib tursiz u ko'taradi, qiz bola ko'tarmaydi. Ezilib qoladi, jismonan toqati yetmaydi va hokazo zerikib qoladi. Nozikligi bor. Ana o'sha mana shunaqa holatlarda ayniqsa yodlatib ko'tartiraman desiz, toqati yetmay qoladi. Shug'ullatib o'tkazib tepadan pastga tushaveradi, Masalan, bir betdan keyin o'qisa 2 yilda tugaydi. Bir varoqdan 1 yil ketadi, 3 yil bo'ladi. Keyin bir rubdan falon oy ketadi qilib 3-4 yilda tepadan pastga tushaveradi. Mana shunaqa qilib Qur'onni yodlatib borsa bo'ladi. Yana bitta uslub, endi Qur'on uslubi yodlash uslublari haqida keling, keyingi suhbatlarimizda aytaylik. Hozir chalib qolamiz ekan. Inshaalloh bu uslublar haqida yana batafsil to'xtalamiz. Harflarni tekkanda qisqa so'zlarni lug'atlarini ham o'rgatilsa bo'ladimi debdi. Juda yaxshi bo'ladi. Buni agar chalg'itmasa. Menimcha chalg'itmaydi, faqat shu lug'atlarni surati bilan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Masalan, tuffahunni olmani surati bilan bo'lsin. Shunda fa'ni ham, ta'ni ham o'rganadi
va haligi olma surati bilan bo'lsa zehnda yaxshi qoladi. Demak, bugungi suhbatimiz yetib kelgan joyimiz shuki, Qur'on savodi chiqdi. Yosh nechida bo'lsa ham Qur'on savodi chiqdi. Yosh kattalarga ham tavsiyalar aytish mumkin. Masalan, yosh katta bo'lgan 50 yosh, 60 yoshda o'rganayotgan kishilarimiz bor. Mana shu yoshda o'rganayotganda ham haligi harflar, nutq tovushlarini to'g'ri talaffuz qilishni unutmaslik kerak. Men o'zim eslayman, biz qiblagohimizda bir ikkita shogirdlari bor edi. Yosh katta, o'sha vaqtlarda endi bilsak 30-35 ga kirgan odamlar ekan yoki 40 ga kirgan. O'sha bitta ha'ni o'zini 2 hafta mashq qilishardi. Ha, yahmal, ah alhamdu, yoki hamidun, mana shu ha'ni o'zini mana shunga yaxshi mashq qildirib, bir hafta, 2 haftalab ha'ni o'zida, xoni o'zida yurganlarini eshitganmiz. Ana shunaqa qilib bo'lsa ham boshida puxta o'zlashtirib olinsa, bu boshida biroz qiyinga o'xshaydi, lekin ozgina harakat qilinsa, unaqa murakkab emas. Chunki biz o'zbek tilimiz o'zi arab tiliga yaqin. Deyarlik hamma harflar, nutq tovushlari mushtarak, aksari mushtarak. Endi xoslari bor, xoslari ham yaqin. Masalan, aytaylik, ha bizda yo'q o'zbek tilida ha, lekin tomoq qirishga o'xshagan tovushda endi bu oson. Yoki sod, aynan sod bizda yo'q, lekin sini yo'g'on aytish bor. Masalan, rost, soy desek, s yo'g'on aytamiz sini. Yana shunga o'xshash o'zi arab tilidan kelgan so'zlar ko'p. Mana shu e'tibordan bizning tilimiz yaqin. Shuning uchun o'zbek qorilari dunyo Qur'on musobaqalarida ham talaffuz arablarga yaqin qorilar qatorida turadi. Nega desa, tilimiz yaqin. Yosh kattalarimizga ham biz dalda bo'lganimiz keladi. Biz yoshimiz o'tib qolgan, tilimiz kelmaydi demaslik kerak. Balki ozgina qunt, masalan, bir oy emas, 2 oy vaqt ajrating harf tanishga. Suraga tushish uchun 2 oy emas, 3 oy mo'jjalda oling. Albatta siz tajvid bilan o'rganasiz shuni. Va inshaalloh bu bir umr keyin uni mazasini totasiz. Ilm shundoq narsa, Hazrat Alloh rahmatiga olsin aytardilar. Ilm shundoq narsaki, siz ilm o'qisiz, bugun kechagi odam emassiz. Ertaga bugungi odam emassiz. Nega? Siz ilm o'qidingiz, bir narsa hosil qildingiz. Kecha siz hani ayta olmasdingiz, bir haftadan keyin hani aytadigan qudratga, imkoniyatga, malakaga ega bo'ldingiz. Kecha dodni ayta olmasdingiz, 3 kundan keyin dodni aytib turibsiz. Nima bu yerda? Faqat bu yerda qunt kerak. O'shuning uchun Ibnul Jazariy rahmatullohi alayh o'zlari tajvid kitoblarida aytganlar, o'zi asli Abu Amr Doniyning gaplari bu. وليس بينه وبين تركه الا رياضه تمر بفكه tajvidga amal qilish bilan uni unga amal qilmaslikning orasida farq jag'ni mehnati xolos degan. Ya'ni yosh, bular hammasi nisbiy. Asosiy nima? Jag'ni mehnat. Kimnidir tili tez keladi, kimnidir tili sekinroq keladi. Lekin hamma uni uddasidan chiqsa bo'ladi. Ayniqsa biz o'zbeklarimizda bunga imkoniyat bor. Ana o'sha yosh katta bo'lib o'rganayotgan kishilarimiz ham ozgina qunt qilib mahrajlarni, suratlarini mana hozir o'sha azon tubida berilayotganda ham bor. Qur'on tartibida biz hammasini suratlarini berganmiz. Doktor Aymanni suratlaridan foydalanib, mana shularni ko'rib, mulohaza qilib borilsa, inshaalloh juda go'zal bo'ladi. Va mana bugungi, demak, yetib kelgan joyimiz Qur'on harflarini o'rganib, savod chiqarishga yetib keldik. Inshaalloh kelgusi suhbatimizda endi Qur'on yodlash uslublari, suralarni yodlashda qanday yo'l tutish maqbul va manzur, mana shu haqida suhbatlashamiz. Bugungi suhbatimizga shu bilan yakun yasaymiz. Soat ham bir mahal bo'lib qoldi. Alloh subhanahu va taolo o'zi o'rgangan ilmlarimizni manfaatli qilsin va o'zi hammamizga yor madadkor bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.